Professional boks tarixida ilk bor o'zbekistonlik bokschi mutlaq jahon chempionligi uchun ringga ko'tariladi. Joriy yilning 14-sentyabr kuni Murodjon Ahmadaliyev Yaponiya poytaxti Tokio shahrida mutlaq chempion Inoyaga qarshi ringga ko'tariladi. Hamyurtimizga bo'lajak jangida omad tilaymiz. Xo'sh, sizningcha Ahmadaliyev mutlaq jahon chempioni bo'la oladimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sahifamizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Tuprog'im aziz, ayirma yurt jamolidan, tarixim buyuk. Allohim o'zingga ming shukr, din islom buyuk. Inshaalloh 4 ta kamallari ham O'zbekistonga olib kelaman. Qo'lingda ketmon turgan paytda ajdodim edi samolar olimi. O'tmishingga bir ozroq nazar sol, qalbi qora ey dunyo zolimi. O'tib ketdi qancha sarkardalar, to'lqon bo'ldi tulporizidan tog'lar ham boshdan